Assalomu alaykum, hurmatli Gilamlar olami подписчиklari. Sizlardagi navbatdagi обзор imiz Kombinat bozori, Tillo bozorini poliklinikasida birinchi do'konimizda bo'lyapti. Tomosha qiling. Xo'p, endi 3 metrlik, uzuni 6 metrlik Verona o'ta qalin, o'ta qalin paxtalik Yek zotiniki, oqlari juda ham mayda, chekkalari кожа, Yek emblemasida кожа lari nimalari ham urilgan. Xo'p, размер larimiz 3 ga 6 metr bo'ladi. Mana Verona Yek zotiniki bo'ladi. 3 ga 6 bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, 336 ming so'mdan olishingiz mumkin. Eni 3, uzuni 6 metr bo'ladi. Va buni xarid qilganingizga mana shu avandida xohlaganingizni bepul ichida tanlab olasiz. Biz butun texnika narsalar qo'yib, nima qilib, gilomga tiqib qo'yib, narxini texnika bepul beradigan narximiz. Biz o'sha mana gilomni oldingizni 336 dan oldingizni shuni oladi. Sizni chaqirib olib, balki aldab nima qilayotganimiz yo'q. Xo'p, manzillarimizni va telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz. Xo'p, keyingisi qarang, keyingisi eni 3 bo'ladi, uzuni 6 metr bo'ladi, o'ta qalin bo'ladi, paxtali bo'ladi, oqlari to'qimlari zich bo'ladi. Eni 3, uzuni 6 metrmi? 6 metr. 6 metr. O'sha paytda bular 400 ming, 400 ming sotilgan. Hozirgi paytda bularni kvadratini 220 ming so'mdan olsangiz bo'ladi. Tepalarida cho'kma bo'ladi, o'yma bo'ladi. Ko'rib oling, buni фальшивый si ham bor, bu фальшивый si bor. Originalini ko'rsangiz, mana orqasi etiketkasida, mana etiketkasida Yek zotini emblemasi bo'ladi mana. Yek zotini emblemasi qanaqa chiqqan, qanaqa tug'ilgan, qanaqa ipi paxtali, hammasini yozib bergan bo'ladi. Buni фальшивый si ham bor. Фальшивый si arzon, o'shanga uchrab qolmang. Xo'p, uni hamma размер lari keldi. Xo'p, bundan keyingisi mana unisi bor. Eni 3, Uzuni 7 metr. 7 metr bo'ladi. Европейский bo'ladi. Buni avandilari, дорожка lari, hamma narsasi kelgan ularni. Размер larimiz bor, topib bera olamiz. Xo'p, 3 ga 7 metr. Bu ham narxi 220 ming so'm. Nostandart joylarga метражный larimiz ham bor. Kelib, tanlab, o'zi yoqqanini olishi mumkin. Gilomlar olami. Mana ko'rib oling, kirganida ro'paramizda emblemamiz bor. O'zimizni to'g'rimizda Yek degan emblema bor. To'g'rida gilom magazinni ichiga kirsangiz, Yek emblema. O'sha joy gilomlar olami bo'ladi. Gilomlar olami shetmizda kirib, Ashit akani olib ketavermang. Narxlar o'ta arzon. A, mana u arzon hamma qo'yayotgan yupqa gilomlar deyiladi haligi 45 ming, 40 ming deyishyapti. Bular bizda 32 ming so'mdan, 32 ming so'mdan olaverasiz. Kvadratini 32 ming so'mdan. Buni 3, 3,5, 4, 80 hamma размер lari kelgan. Taftin palos deyiladi. Palos bor. O'sha ham palos ham bir xil narxi. Mana, tutping. Mana, ashu ham bir xil narxi. 30 ming so'm kvadrati, 30 ming so'mdan olsangiz bo'laveradi. Mana shu 30 ming so'mdan xohlaganingizni olsangiz bo'laveradi. Xo'p, sizlarni xo'p kutib qolamiz. Лайк, подписка bosib kelganlarga amal qiladi. Hammalarini kutamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.